Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. Qariyalarga gaz yetkazib berish bepulmi? 2026 yilda gaz bo'yicha qayta hisoblash qanday bo'ladi? Kimga qo'shimcha to'lov chiqishi mumkin? Kim esa ortiqcha vahimaga tushmasligi kerak. Bu mavzu faqat pensionerlarga emas, ularning farzandlariga, nabiralariga, bir uyda yashayotgan barcha oila a'zolariga tegishli. Chunki ko'p hollarda gaz shartnomasi bitta odam nomida bo'ladi. Lekin undan butun xonadon foydalanadi. Men bugun oddiy tilda tushuntiraman. Qaysi holatda imtiyoz bo'lishi mumkin? Qaysi holatda gaz umuman bepul emas? Hisoblagich ko'rsatkichlari nega muhim? Qarzdorlik qayerdan paydo bo'ladi? Va 2026 yilda qayta hisoblashda odamlar eng ko'p qaysi xatolarga yo'l qo'yadi? Videoni oxirigacha ko'ring, chunki bitta kichik xato ham katta qarzdorlikka olib kelishi mumkin. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki bunday foydali ma'lumotlar har bir xonadonga kerak bo'ladi. Avval eng asosiy savolga javob beraman. Qariyalarga gaz avtomatik ravishda bepul beriladimi? Yo'q. Odatda gaz faqat odam qariya bo'lgani uchun mutlaqo bepul bo'lib qolmaydi. Ko'pchilik orasida pensioner bo'lsa gazni davlat to'lab beradi. Yolg'iz qariya bo'lsa gazga pul to'lamaydi. 65 yoshdan oshsa. Kommunal to'lovlardan ozod degan gaplar yuradi. Men shuni aniq aytaman, bunday gaplarga ko'r-ko'rona ishonib bo'lmaydi. Imtiyoz bo'lishi mumkin, kompensatsiya bo'lishi mumkin, ijtimoiy yordam bo'lishi mumkin. Lekin buning hammasi aniq tartib, aniq hujjat va aniq ro'yxat asosida amalga oshiriladi. Oldin ko'p joylarda odamlar gaz uchun hisob-kitobni juda sodda qabul qilgan. Hisoblagich bo'lsa ko'rsatkich bo'yicha, hisoblagich bo'lmasa me'yor bo'yicha to'lanadi. Ayrim qariyalar uyida faqat bitta pechka, bitta gaz plitasi ishlaydi deb o'ylab, men kam ishlataman, menga katta summa chiqmaydi deb yurishgan. Lekin amaliyotda boshqacha bo'ladi. Agar hisoblagich ko'rsatkichi vaqtida berilmasa, agar eski qarzdorlik tekshirilmasa, agar uyda ro'yxatda ko'rsatilgan odamlar soni real holatga mos kelmasa, qayta hisoblash natijasida kutilmagan summa chiqishi mumkin. Endi nima o'zgaryapti? 2026 yilga kelib kommunal xizmatlarda, ayniqsa gaz ta'minotida hisob-kitobning shaffofligi kuchayishi, elektron bazalar orqali ma'lumotlarni solishtirish, hisoblagichlar bo'yicha ko'rsatkichlarni aniqlash. Qarzdorlik va ortiqcha to'lovlarni qayta ko'rib chiqish yanada jiddiylashadi. Bu degani ilgari mayli, keyin to'laymiz. Hisobchi o'zi kelib yozib ketadi. Eski daftarda shunaqa edi degan yondashuvlar xavfli bo'lib qoladi. Endi har bir kub metr, har bir to'lov, har bir ko'rsatkich muhim. Men birinchi navbatda gaz uchun to'lov qanday shakllanishini tushuntiraman. Xonadonda gaz hisoblagich bo'lsa, asosiy hisob-kitob hisoblagich ko'rsatkichiga qarab qilinadi. Masalan, oy boshida hisoblagich 1200 kub metrni ko'rsatgan. Oy oxirida 1260 kub metr bo'lgan. Demak, bir oyda 1 kub metr gaz ishlatilgan. Keyin shu 1 kub metr amaldagi tarifga ko'paytiriladi va to'lov summasi chiqadi. Agar to'lov o'z vaqtida qilinsa, qarzdorlik to'planmaydi. Agar to'lov qilinmasa yoki kam to'lansa, keyingi oyga qarz o'tadi. Agar hisoblagich bo'lmasa yoki hisoblagich nosoz bo'lsa, hisob-kitob me'yor asosida qilinishi mumkin. Bu juda nozik masala. Chunki me'yor hisobida uyda nechta odam yashashi, qanday gaz uskunalari borligi, isitish tizimi gazdami yoki yo'qmi, mavsum qishmi yoki yozmi, bularning hammasi ahamiyatga ega bo'ladi. Ba'zan qariya, men uyda yolg'iz yashayman deydi. Lekin hujjatda u yerda 3-4 kishi ro'yxatda turgan bo'ladi. Shunda hisob-kitob ham boshqa chiqadi. Yoki aksincha uyda ko'p odam yashaydi. Lekin shartnoma eski ma'lumot bilan qolib ketgan bo'ladi. Qayta hisoblashda bu tafovutlar aniqlansa, qo'shimcha to'lov yoki aniqlashtirish talab qilinadi. Endi qariyalar kimlar? Oddiy tilda aytganda, pensiya yoshidagi fuqarolar. Lekin kommunal to'lovlarda qariya degan umumiy tushuncha har doim ham avtomatik imtiyoz bermaydi. Muhim savol shuki, bu fuqaro ijtimoiy himoyaga muhtojlar ro'yxatidami? Nogironligi bormi? Yolg'iz yashaydimi? Ijtimoiy himoya yagona reyestri yoki mahalla orqali yordam oladimi? Davlat tomonidan kompensatsiya belgilangan toifaga kiradimi? Agar kirmasa, faqat pensiya olishi gaz to'lovidan ozod qilmaydi. Keling, real hayotga yaqin misollar bilan tushuntiraman. Birinchi misol, 72 yoshli ota yolg'iz yashaydi. Uyida gaz plitasi bor. Qishda gazli isitish ham bor. Hisoblagich o'rnatilgan. Ota har oy pensiyasidan gazga 2000 so'm, 1000 so'm atrofida to'lab yuradi. Lekin hisoblagich ko'rsatkichini hech kim aniq yozib bormaydi. Farzandlari otam to'layapti-ku deb o'ylaydi.
Bir yil o'tib qaralsa, otaning to'lagan summasi real ishlatilgan gazdan kam bo'lgan. Masalan, qish oylarida gaz ko'p ketgan, yozda kam ketgan, lekin o'rtacha to'lov qilingan. Natijada 2026 yildagi qayta hisoblashda 1 million yoki 20 million so'm qarzdorlik chiqishi mumkin. Bu yerda muammo gaz bepul emasligida emas. Ko'rsatkich va to'lov mos yuritilmaganda. Ikkinchi misol, 68 yoshli ona farzandining uyida yashaydi, lekin gaz shartnomasi onaning nomida qolgan. Uyda aslida 6 kishi yashaydi. Ona, o'g'il, kelin, 3 nafar bola, gaz plitasi. Issiq suv uchun gaz kolonka, qishda isitish tizimi bor. Lekin oila shartnoma pensioner nomida balki imtiyoz bor deb kamroq to'lab yuradi. Bu juda xavfli yondashuv, chunki gazdan faqat pensioner emas, butun oila foydalanmoqda. Agar imtiyoz faqat alohida toifa uchun bo'lsa ham, u butun katta xonadonning cheksiz gazini qoplab bermaydi. Qayta hisoblashda iste'mol miqdori aniqlandi va qarzdorlik chiqsa, shartnoma egasi javobgar bo'ladi. Ya'ni qog'ozda ona nomida, amalda esa butun oila ishlatgan gaz uchun hisob keladi. Uchinchi misol, qariya bir necha oy uyda bo'lmagan, masalan, davolanish uchun boshqa shaharda farzandinikida yashagan, uy yopiq turgan, gaz ishlatilmagan. Lekin hisob-kitob me'yor bo'yicha yozilib borgan yoki eski ko'rsatkichlar asosida noto'g'ri hisoblangan. Bunday holatda odam shunchaki men uyda yo'q edim deb og'zaki aytish yetmaydi. Dalil kerak bo'ladi, hisoblagich ko'rsatkichlari. Vaqtida berilgan ariza, gaz ta'minoti tashkilotiga murojaat, ba'zan tibbiy hujjat yoki vaqtincha yashash holatini tasdiqlovchi ma'lumot. Agar oldindan xabar berilmagan bo'lsa, keyin buni isbotlash qiyinlashadi. 4-misol, hisoblagich buzilgan. Qariya hisoblagich to'xtab qolganini sezmagan yoki sezsa ham o'zi kelib almashtirib berishadi deb kutgan. Bir necha oy o'tib nazoratchi keladi va hisoblagich ishlamayotganini aniqlaydi. Endi savol tug'iladi. Shu davrda qancha gaz ishlatilgan? Agar aniq ko'rsatkich yo'q bo'lsa, tashkilot me'yor yoki tartib bo'yicha qayta hisob qilishi mumkin. Bu esa ko'pincha odam kutgandan ko'proq chiqadi. Shuning uchun men doim aytaman. Hisoblagichda muammo bo'lsa, darhol yozma murojaat qilish kerak. Telefon qilganim degan gap ba'zan yetarli bo'lmaydi. Ariza raqami, murojaat sanasi, javob nusxasi bo'lishi kerak. Kimlar xavotir olishi kerak? Birinchidan, gaz shartnomasi keksa ota-ona nomida bo'lib, uyda ko'p odam yashayotgan oilalar. Ikkinchidan, uzoq vaqt hisoblagich ko'rsatkichi tekshirilmagan xonadonlar. Uchinchidan, qarzdorlik bor yo'qligini aniq bilmaydiganlar. 4-dan, hisoblagich eski, plombasi shubhali ko'rsatkichi o'qilmaydigan yoki nosoz bo'lganlar. 5-dan, uyda ro'yxatda turgan odamlar soni bilan real yashovchilar soni mos kelmaydiganlar. 6-dan, mahalladagilar aytgan, qariyalarga bepul ekan deb hech qanday rasmiy hujjatsiz to'lamay yurganlar. Kimlar nisbatan xotirjam bo'lishi mumkin, hisoblagichi soz bo'lgan, har oy ko'rsatkichini yozib boradigan, to'lovlarni kvitansiya yoki elektron ilova orqali saqlaydigan, gaz idorasidagi shaxsiy hisobini tekshirgan, imtiyozi bo'lsa rasmiy tasdiq olgan odamlar. Bunday odamlar uchun qayta hisoblash qo'rqinchli emas. Aksincha adolatli bo'lishi mumkin. Chunki ba'zan odam ortiqcha to'lab yurgan bo'lishi ham mumkin. Qayta hisoblash natijasida ortiqcha to'lov aniqlansa, keyingi to'lovlarga o'tkazilishi yoki belgilangan tartibda qaytarilishi mumkin. Endi eng nozik joylarini aytaman. Birinchi tuzoq, bepul so'zini noto'g'ri tushunish. Ba'zan davlat ijtimoiy himoya maqsadida ayrim toifadagi fuqarolarga kompensatsiya yoki subsidiya berishi mumkin. Bu odamga gaz umuman cheksiz bepul degani emas. Masalan, ma'lum miqdorgacha yordam berilishi, ma'lum davr uchun kompensatsiya ajratilishi yoki kommunal to'lovlarning bir qismi qoplanishi mumkin. Agar xonadon juda ko'p gaz ishlatsa, yordam summasi yetmasligi mumkin va qolganini fuqaroning o'zi to'laydi. Ikkinchi tuzoq, imtiyoz shaxsga beriladimi yoki xonadonga? Buni aniq bilish kerak. Ayrim yordamlar aynan shaxsga bog'liq bo'ladi. Masalan, yolg'iz yashovchi, parvarishga muhtoj qariya uchun alohida yordam ko'rsatilishi mumkin. Lekin o'sha qariya katta oila bilan yashasa, barcha iste'mol shu odamning imtiyozi bilan yopiladi deb o'ylash xato bo'ladi. Gaz ta'minoti tashkiloti uchun asosiy mezonlardan biri shartnoma, hisoblagich, iste'mol va rasmiy ma'lumotlardir. 3-tuzoq, men pensionerman, shuning uchun qarzni o'chirishlari kerak degan fikr. Qarzdorlik avtomatik o'chirilmaydi. Agar hisob noto'g'ri bo'lsa, uni qayta ko'rib chiqishni talab qilish mumkin. Agar imtiyoz noto'g'ri qo'llanmagan bo'lsa, tuzatish so'rash mumkin. Agar haqiqatan ham ijtimoiy yordamga muhtoj bo'lsangiz, mahalla ijtimoiy himoya organlari orqali yordam olish masalasini ko'tarish mumkin.
Lekin qarman degan asosning o'zi hamma qarzni bekor qiladigan sirli hujjat emas. 4-tuzoq og'zaki kelishuv. Nazoratchi kelib mayli. Keyin to'laysiz. Xavotir olmang. Buni o'zim to'g'rilab qo'yaman deyishi mumkin. Men hech kimni ayblamoqchi emasman, lekin sizning huquqingizni faqat og'zaki gap himoya qilmaydi. Har qanday muhim masalada yozma dalil bo'lishi kerak. Ariza topshirdingizmi? Nusxasini oling. Hisoblagich almashtirildimi? Dalolatnoma oling. Plomba qo'yildimi? Raqamini yozdiring. Qayta hisoblash qilindimi? Hisob kitob varaqasini so'rang. 5-tuzoq. Hisoblagich ko'rsatkichini taxminan aytish. Ba'zi odamlar ilovaga yoki operatorga ko'rsatkichni aniq emas, taxminan kiritadi. Masalan, hisoblagich 2,567 bo'lsa, 2,5 deb yozaveray deydi. Keyingi oy 2,5 takim bo'ladi. Yana taxmin qiladi. Bir necha oyda katta farq yig'iladi. Keyin real tekshiruvda mos kelmaslik chiqadi. Shuning uchun ko'rsatkichni har oy bir kunda, masalan, oyning 25 sanasida rasmga olib, aniq raqam bilan saqlash kerak. Bu oddiy odat keyinchalik sizni katta muammodan qutqaradi. 6-tuzoq qarzdorlikni faqat SMS yoki qo'shnidan eshitib bilish. Siz o'z shaxsiy hisobingizni rasmiy manbadan tekshirishingiz kerak. Gaz idorasining mijozlar bo'limi, rasmiy ilova, to'lov tizimlaridagi shaxsiy hisob, jalmarkaz yoki hududiy bo'lim orqali ma'lumot oling. Ba'zan eski qarz, penya, noto'g'ri kiritilgan to'lov yoki boshqa xonadon bilan adashish holatlari uchraydi. Buni vaqtida aniqlamasangiz, keyin isbotlash qiyin bo'ladi. 7-nozik jihat, vaqtincha yashamaslik. Agar qariya bir necha oy uyida bo'lmasa, oldindan gaz ta'minoti tashkilotiga murojaat qilib, holatni tushuntirish foydali. Ayniqsa hisoblagich bo'lmagan uyda bu juda muhim. Hisoblagich bo'lsa ham uy yopilgan va gaz ishlatilmaganini ko'rsatkichlar bilan isbotlash osonroq. Men amaliyotda ko'rganman. Odam uyda hech kim yashamadi, deydi. Lekin hisoblagich 300 kub metrga o'zgargan bo'ladi. Keyin savol tug'iladi. Kim ishlatdi? Balki ijarachi bo'lgan, balki qarindosh kelgan, balki siz unutgandirsiz. Shuning uchun hamma narsa raqam bilan yuritilishi kerak. 8-jihat. Ijaraga berilgan uylar. Ba'zan qariya uyini ijaraga beradi, gaz shartnomasi esa o'z nomida qoladi. Ijarachi gazni ishlatadi, lekin to'lamaydi. 1 yil o'tib katta qarz chiqadi va shartnoma egasi sifatida qariya javobgar bo'lib qoladi. Shuning uchun uy ijaraga berilsa, shartnomada kommunal to'lovlarni kim to'lashi aniq yozilishi, har oy to'lov kvitansiyasi tekshirilishi kerak. Ijarachi yaxshi bo'la edi degan gap qarzni yopmaydi. 9-jihat. Uyda qo'shimcha gaz uskunalari. Gaz plitasidan tashqari kolonka, isitish qozoni, issiqxona, tandir, ustaxona yoki boshqa moslama ishlatilsa iste'mol keskin oshadi. Ayrim odamlar pensioner uyida oddiy plita bor deb hisoblaydi. Lekin amalda qishda isitish qozoni kuni tun ishlaydi. Natijada gaz sarfi katta bo'ladi. Qayta hisoblashda bu albatta ko'rinadi. Endi men sizga aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, bugunoq shaxsiy hisob raqamingizni aniqlang. Gaz shartnomasi kimning nomida? Manzil to'g'rimi? Telefon raqami to'g'rimi? Qarzdorlik bormi? Ortiqcha to'lov bormi? Bularni tekshiring. Agar keksa, ota-onangiz alohida yashasa, ular o'zi biladi deb qo'ymang. Birga borib yoki telefon orqali yordam bering. Ko'p qariyalar ilova ishlatmaydi, SMS'ni o'qimaydi, kvitansiyani yo'qotib qo'yadi. Ikkinchi qadam, hisoblagichni tekshiring. Raqamlar aniq ko'rinadimi? Plomba joyidami? Hisoblagich ishlayaptimi? Gaz yo'qilganda raqam o'zgaradimi? Agar shubha bo'lsa, o'zingizcha yechmang, ochmang, ta'mirlamang. Darhol gaz ta'minoti tashkilotiga murojaat qiling. Hisoblagichga o'zboshimchalik bilan teginish juda katta muammo tug'dirishi mumkin. 3-qadam, har oy ko'rsatkichni rasmga oling. Men tavsiya qilaman, telefoningizda alohida papka oching. Masalan, gaz 2026 deb nomlang. Har oy bir xil sanada hisoblagich rasmini oling. Rasmda ko'rsatkich, hisoblagich raqami va imkon bo'lsa sana saqlansin. Agar ota-onangiz telefon ishlatmasa, farzandlari yoki qo'shnisi yordam bersin. Bu keyin nizoli holatda eng yaxshi dalillardan biri bo'ladi. 4-qadam, to'lov kvitansiyalarini saqlang. Elektron to'lov qilsangiz, chekni telefoningizda saqlang. Naqd to'lasangiz, kvitansiyani tashlab yubormang. Kamida 3 yil saqlash foydali. Chunki ba'zan to'lov tushmagan degan holatlar bo'ladi. Sizda chek bo'lsa, masalani hal qilish osonlashadi. 5-qadam, imtiyoz yoki kompensatsiya bor yo'qligini rasmiy tekshiring. Mahallaga boring. Ijtimoiy himoya bo'limiga murojaat qiling. Gaz ta'minoti tashkilotidan so'rang. Menga qaysi imtiyoz qo'llanadi? Bu imtiyoz qancha muddatga? Qaysi hujjat kerak? Imtiyoz shaxsga tegishlimi yoki xonadonga?
Agar uyda farzandlarim yashasa, tartib qanday bo'ladi degan savollarni aniq bering. Javobni imkon qadar yozma oling. 6-qadam hujjatlarni tayyorlang. Odatda sizga pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi yoki pensiya olishini tasdiqlovchi hujjat, nogironlik bo'lsa tegishli ma'lumotnoma, uy-joy hujjatlari, gaz shartnomasi, shaxsiy hisob raqami, oxirgi to'lov kvitantsiyalari, hisoblagich ko'rsatkichi. Zarur bo'lsa mahalla ma'lumotnomasi kerak bo'lishi mumkin. Har bir hududda talab biroz farq qilishi mumkin. Shuning uchun borishdan oldin telefon qilib aniqlang. 7-qadam, agar qayta hisoblashdan norozi bo'lsangiz, darhol yozma ariza bering. Arizada shunday yozing: mening shaxsiy hisobim bo'yicha 2026 yil uchun gaz iste'moli qayta hisoblangan. Hisob kitob summasi bilan tanishdim, lekin unda xatolik bor deb hisoblayman. Iltimos, hisoblagich ko'rsatkichlari, tariflar, davrlar va to'lovlar kesimida batafsil tushuntirish berishingizni hamda qayta tekshiruv o'tkazishingizni so'rayman. Arizaga kvitansiyalar, hisoblagich rasmlari, dalolatnomalar nusxasini ilova qiling. Ariza topshirilgan sanani va kirim raqamini albatta oling. 8-qadam, agar qariya yolg'iz yashasa va to'lovni ko'tara olmasa, faqat gaz idorasiga emas, ijtimoiy yordam tizimiga ham murojaat qiling. Mahalla raisi, hokim yordamchisi, ijtimoiy xodim, tegishli agentlik yoki bo'lim orqali holat o'rganilishi mumkin. Uyga kirib, yashash sharoiti, daromad, xarajatlar, sog'liq holati ko'riladi. Shundan keyin yordam masalasi ko'rib chiqiladi. Bu jarayonda farzandlar ham faol bo'lishi kerak. 9-qadam, katta qarzdorlik chiqsa, vahima qilmang, lekin e'tiborsiz ham qoldirmang. Avval qarz nimadan iboratligini aniqlang. Asosiy qarzmi, penya bormi, eski davrmi, hisoblagich nosozlik bo'yichami, me'yor bo'yichami? Keyin to'lovni bo'lib amalga oshirish imkonini so'rang. Ayrim holatlarda kelishuv asosida bosqichma-bosqich to'lash mumkin bo'ladi. Lekin bu ham rasmiylashtirilishi kerak. 10-qadam, farzandlar uchun alohida maslahat. Agar ota-onangiz keksa bo'lsa, ularning kommunal hisoblarini kamida oyiga bir marta tekshiring. Bu hurmat va yordamning amaliy ko'rinishi. Ko'pincha qariyalar bolalarimni bezovta qilmay deb qarzni yashiradi. Keyin uzilish xavfi tug'iladi yoki katta summa yig'iladi. Siz esa 10 daqiqa vaqt ajratib, ularni bunday stressdan saqlab qolishingiz mumkin. Yana bir muhim masala. Gaz yetkazib berish va gaz iste'moli tushunchasini farqlang. Gaz tarmog'i mavjud bo'lishi, uyga gaz kirib turishi alohida xizmat. Siz ishlatgan gaz uchun haq to'laysiz. Agar imtiyoz bo'lsa, u ham aniq qoidalarga bog'liq. Shuning uchun menga gaz yetkazish bepul bo'lishi kerak deganda nimani nazarda tutayotganingizni aniqlang. Tarmoqqa ulanishmi, oylik iste'molmi, qarzdorlikni yopishmi, kompensatsiyami? Har birining tartibi boshqa. 2026 yildagi qayta hisoblashda eng asosiy narsa shaffoflik bo'ladi. Agar sizda hamma dalillar tartibli bo'lsa, qayta hisoblashdan qo'rqmaysiz. Agar hech qanday hujjat yo'q, ko'rsatkich yo'q, to'lov cheki yo'q, imtiyoz bor yo'qligi noma'lum bo'lsa, muammo aynan shu yerdan boshlanadi. Men sizga qo'rqitish uchun emas, oldindan tayyor bo'lishingiz uchun gapiryapman. Demak, qariyalarga gaz avtomatik tarzda bepul degan gapga ishonib qolmang. Imtiyoz bo'lishi mumkin, lekin u rasmiy hujjat aniq toifa va belgilangan tartib asosida qo'llanadi. 2026 yilda qayta hisoblashda hisoblagich ko'rsatkichlari, to'lovlar, qarzdorlik, shartnoma ma'lumotlari va real iste'mol juda muhim bo'ladi. Eng to'g'ri yo'l bugundan hisobingizni tekshiring, hujjatlarni tartibga keltiring, imtiyozni rasmiy aniqlang va har bir to'lovni saqlang. Agar sizning oilangizda keksa ota-onangiz bo'lsa, bu videoni ularga ham tushuntiring. Izohlarda yozing, sizning hududingizda qariyalar uchun gaz bo'yicha qanday tartib amal qilyapti? Qayta hisoblashda muammoga duch kelganmisiz? Qarzdorlik kutilmaganda chiqqan holatlar bo'lganmi? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bildirishnomani yoqib qo'ying. Men keyingi videolarda ham kommunal to'lovlar, imtiyozlar va fuqarolarning huquqlarini oddiy tilda tushuntirib boraman.